1901 yilning 23 may sanasida fransiyaning puatiye shahri politsiyasiga anonim maktub yetkazilgan edi missiye bosh prokuror deb boshlangan edi maktub sizga juda jiddiy vaziyat to'g'risida ma'lumot berishim kerak men madam maniyening uyida qulflangan qari qiz haqida yozayapman u qari qiz chirib qolgan matrasda juda ham xarob ahvolda o'zining ekskrementlari orasida oxirgi yigirma besh yildan buyon yashab kelmoqda maniye oilasi shaharda juda obro'li oilalardan hisoblanar edi madam luiza va uning turmush o'rtog'i namunali oilalardan biri edilar ular nochor insonlarga ko'p xayriya qilishardi va shaharliklar orasida nufuzli obro'li e'tiborli oila deb hisoblanishar edi ammo oilada bir necha yildan beri xizmat qilib yurgan oq soch ayollaridan biri oila bekasi luiza maniye o'ta qizg'onchiq ayol ekanligini tozalikka pokizalikka ro'ya qilmasligini va juda ham kamdan kam holatlarda ust kiyimlarini almashtirishi to'g'risida gapirib o'tgan uning turmush o'rtog'i aksisi bo'lgan tozakash ma'lumotli yumshoq tabiatli u puatiya universitetida filologiya fakulteti dekani lavozimida ishlardi bir ming sakkiz yuz qirq yettinchi yilda oilada to'ng'ich o'g'il farzand dunyoga keldi unga marsel deb ism qo'yishdi ikki yil o'tib bir ming sakkiz yuz qirq to'qqizinchi yilning birinchi martida qiz farzand dunyoga keldi va unga blansj ismi berildi blansjhning bolaligi juda ham baxtli o'tdi u akasi bilan ko'p o'ynardi blanjh ulg'aygan sari onasi bilan munosabati ham yomonlashib bordi chunki onasi blansjhning har bir bosgan qadamini nazoratda ushlar edi bundan blansjh juda ham asabiylashar edi ulg'aygan sari blans juda ham chiroyli nozik jozibali havas qilsa arzigulik go'zalga aylandi va obro'li xonadonlarga mehmondorchilikka kechki ovqatlarga to'y marosimlarga oilasi bilan borib ko'zga tushadigan bo'ldi blanshning e'tiboriga nazariga tushishni istagan obro'li oila yigitlari ko'p edi ammo blanshning onasiga ularning birortasi yoqmas edi shunday marosimlarning birida blansh 27 yetti yoshligida bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yilda blanjh advokat bo'lib ishlaydigan qo'shnisini sevib qoldi u qo'shnisi ham o'sha marosimga borgan edi advokat yigit ham blanshning muhabbatini qabul qildi va bu muhabbat to'y bilan tugashi kerak edi chunki blansh sevib qolgan edi bu muhabbatdan xabar topgan blanshning onasi qat'iy rad javobini berdi blanshga u advokat yigit blanshning tengi emasligini blanshning jufti emasligini uning oilasi nasli nasabi blanshning oilasidan juda ham pastligini aytdi va hech qachon bu to'yga oq fotiha bermasligi to'g'risida ham ma'lum qildi ammo blansh advokatni sevib qolganligi sababli o'z gaplarida turib oldi onasining noroziligiga ham qaramasdan blansh advokat yigit bilan uchrashishni davom ettirdi ma'lum vaqt o'tib blansh homiladorligi va farzand ko'rganligi va u farzand o'lik tug'ilganligi yoki uni o'ldirishganligi to'g'risida mish mishlar tarqala boshladi bu maktub politsiya xodimlarini qiziqtirib qo'ydi chunki yigirma besh yil oldin luiza va manyelar oilasida yosh chiroyli sochli qaddi qomadi kelishgan qizlari yo'qolishganligi to'g'risida ma'lumot bor edi ammo u go'zal qiz qayerga g'oyib bo'lganligini tergov topolmagan edi politsiya madam maniye uyiga kelganida xonadon bekasi luiza manye o'zini loyiq tutardi chunki u nasl nasabli ayol edi oddiy odamlardan emas edi uning nazarida hatto politsiya tomdagi yashirin xonani topib qulfni buzishganda ham madam manye o'z xonasida o'tirardi politsiya qulfni ochib juda ham badbo'y hidni his qildi tor xonada zulmat hukm surardi u xonada birorta deraza ham yo'q edi u yerga quyosh nuri tushmasdi chirib qolgan ovqat qoldiqlari o'zining axlati orasida panglagan somon ustida o'zining qalin sochlarini ustiga yopinchiq qilib olgan ozib ketgan bir kampir yotardi blanjh yigirma besh yil ichida shu kampirga aylangan edi endi u qirq to'qqiz yoshda edi bo'yi bir yuz oltmish olti santimetr bo'lishiga qaramasdan uning vazni 26 olti kilogramdan ko'p emasdi blansh yotgan xonada kalamushlar yugurib o'tib ketishar edi kanalar hasharotlar juda ham ko'p edi ular blanshning yagona sheriklari edi ona qiziga o'z ovqat qoldiqlarini tashlar edi u qoldiqlarni bo'lsa blansh kalamushlar bilan bo'lishardi bechora ayolni yopinchiqga o'rab olib chiqishayotganda uning onasi madam luiza maniye mehmonxonada kofe ichib o'tirardi blanshni gospitalga yuborishdi va u yerda o'ta og'ir organizm och qolganligini aniqlashdi ma'lumotlarga qaraganda gospitalda blansh o'zini yaxshi tutardi va vanna qabul qilishga rozi bo'lgandi blanshning onasi madam luiza maniye va uning akasi marsel ustidan tergov boshlandi tergovning maqsadi blanshning onasi va akasi nima uchun bunday jazoga bunday do'zaxga loyiq deb hukm qilinganini bilish edi blans yigirma besh yil davomida yakkama yakka o'zi bilan qoldi va o'z ongi bilan yashagan edi blanshni onasi yashirin xonaga qamab qo'ygandan so'ng o'n yil o'tib ya'ni bir ming sakkiz yuz sakson beshinchi yilda blanshni sevgan advokat yigiti olamdan o'tdi bir ming sakkiz yuz sakson ikkinchi yilda blanshning otasi xotinini qizini ozod qilishga ko'ndirolmagan odam olamdan o'tdi blanshga boshida fazi ismli oq oh, soch ayol qarar edi ovqatlarini oh, olib kelar edi u ayol maniya oilasiga qirq besh yil xizmat qildi u blanshga doim mehr bilan qarardi ammo u ham olamdan o'tdi keyingi kelgan oqsoch ayol ko'ngli xasta bo'lgan blanshga yordam berish ishtiyoqida emas edi blanshning akasi ham blansh to'g'risida hech nima bilmaydigandek tutardi o'zini shunday qilib blansh tashqariga chiqish huquqidan bora bora mahrum bo'ldi taxmin qilinishicha keksa luiza xasta bo'lib qolgandan so'ng blanshning akasi marsel onam olamdan o'tib qolsa blansh haqida bilib qolishlaridan cho'chib anonim maktubni yozgan bir ming to'qqiz yuz birinchi yilning yigirma to'rtinchi may sanasida marsel manye va uning onasi hibsga olindi ammo oradan o'n besh kun o'tib madam luiza maniye qamoqda sud kuniga ham yetolmasdan olamdan o'tdi sud kuni jurnalistlar olomon bo'lishdi maniya oilasi qo'shnilari aytishlari bo'yicha vaqti vaqti bilan maniye, maniye uyi tomondan qichqiriqlar eshitilar edi va rahm o'tinaman politsiya kabi so'zlar eshitilganligini aytishar edi qiziq tomoni shu ovozlarni eshitgan guvohlardan birortasi politsiyaga murojaat qilishmagan marselni o'n besh oy qamoq jazosiga hukm qilishdi ammo bu muddat unga unin no va uning advokatiga nohaqlik deb tuyuldi va u apellyatsiyaga berdi umrining oxirigacha blansh ruhiy kasalliklar shifoxonasida qoldi u yerda blanshning sochlarini kal qilishdi chunki uning yigirma besh yil davomida o'sib ketgan sochlarini tarab bo'lmasdi blanshning sochlari vaqtlar o'tib qaytib o'sdi ammo blanshning aqli tiklanmadi bu hikoyaga sizlarning fikrlaringizni muhokamalarda kutib qolamiz